Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar hamda studiyamiz mehmonlari. O'zbekistonda soat 9 dan bir necha daqiqa o'tganligini ko'rsatmoqda va siz to'g'ri manzildasiz. Toshkent telekanali gap chiqdi talk show'si. Assalomu alaykum ezgu amallar bilan bugungi kunini ham boshlab olgan aziz yurtdoshlar, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Boshlangan kun barchamizga muborak bo'lsin va xayrli kelsin. Demak, biz bugun bir mavzu yuzasidan yana suhbatga kirishamiz. Mavzuni esa Jasurbek, marhamat e'lon qilsangiz. Qaynonam va erim mendan ovqat qizg'onadi deya nomlanar ekan bugungi mavzuyimiz. Kimlar uchundir balki kulgili eshitilishi mumkin ushbu mavzuyimiz, lekin buning ushbu mavzuning ortidan ham bir og'riqli vaziyatlarni biz albatta muhokama qilamiz. Albatta, kimgadir o'sha erish tuyulishi mumkin bu mavzuni tanlash, kimgadir kulgili tuyulishi mumkin, lekin shuni esdan chiqarmasligimiz lozim. Ushbu kulgili va erish tuyulayotgan mavzu kimlarningdir hayotini kemirayotgan, kimlarningdir bir oilasini yemirayotgan, kalamushdik yemirayotgan bir og'ir dard ham bo'lishi mumkin. Aslini olib qaraganda, mana shunday katta-katta bir janjallarga aslida mana shunday kichik-kichik arzimas sabablar sabab bo'ladi deb bemalol biz aytishimiz mumkin va biz ham bugungi mavzuni bejiz tanlamadik, bizda shu mavzuga oid bir xabarimiz bor edi. Murojaat bor, qahramonimiz murojaat qilganlar o'z dardlarini aytib va aziz teletomoshabinlarimizdan diqqatliroq bo'lishni, e'tiborliroq bo'lishni iltimos qilib qolamiz. Sababi sizning birozgina e'tiboringiz va beradigan maslahatingiz ushbu qahramonimizga hayotini o'zgartirishga, balki to'g'ri yo'lga kirib olishga, o'sha hayotidagi, oilasidagi bo'layotgan bir muammoni tezroq hal bo'lishiga sababchi bo'lishi va bizning ezgu amallar yoziladigan daftarchamizga bir chiroyli amal bo'lib yozilishi ehtimoli bor. Albatta, shunday ekan, agarda efirni kuzatish davomida o'zingizda ma'lum bir fikrlar bo'lsa, hech tortinmay ularni bizning Telegram manzilimizga yuboring. Hozir bizga qo'ng'iroq qilmoqdalar qahramonimiz, sababi kelishlari biroz qiyin bo'ldi. Bu mavzuni e'lon qilgandan keyin bu yerga chiqishlari lozim. Chiqqanlarida esa biroz o'sha noxushliklar bo'lishi mumkin, tanib qolish boshqa degandek. Shuning uchun aloqaga kirishamiz. Alo, assalomu alaykum. Eshitamiz sizni. Demak, sizga o'sha qaynotangiz, qaynonangiz va turmush o'rtog'ingiz tomonidan e'tibor va hurmat yetarli darajada emas va ayni bu narsa o'sha ovqat masalasida yaqqol ko'rinib qolyapti, shunaqami? Jasad farzandlari bormi? Sizda farzandlaringiz bor, a? Farzand nechta? Ikkita farzandim bor. Ikkita farzandingiz. Ular sog'lommi? Hozir shunda qaynonangiz va turmush o'rtog'ingiz tomonidan faqat sizga beriladigan ovqatlar sarhisob qilinadimi yoki o'sha farzandlaringizga berilayotgan yemaklar ham qarab o'sha hisob kitobi bilan beriladimi? Shu farzandlarim ham aslida qizg'anchilik bo'lishadi. Lekin ko'p janjal chiqadi, endi bolalarim yegisi keladi, hattoki o'sha mevachalarni olib berayotganimda ham ochko'zlik o'rgatib qo'yapsiz siz bolalaringizni deb qo'yidilar ko'p A, demak, meva chevani siz ko'proq olib bersangiz, bolalaringiz ochko'zlikka o'rganib qolishadi, ularning fikricha. Shunaqa bo'ldiki, uyimdagilar kelishganda men bu narsani aytolmayman. Opam ko'rdilar bu narsani bir ikki marta. Judayam xafa bo'ldilar. Onamga aytmaganidan keyin ora-ora o'zlari bozor qilib, shu yeydigan narsalar tashlab ketadigan bo'lsa,
Urda. Sizni hozirgi oilangizdagi moliyaviy ahvol qay darajada? Shunchalik kambag'al yashashadimi yoki o'sha qizg'onishga to'g'ri keladimi? Rahmat sizni tushundik. Ekspertlarimiz ham eshitishdi. O'ylaymanki, tomoshabinlarimiz ham barcha ushbu murojaatni tingladilar va umid qilamizki, yaqin bir soat davomida biz ushbu ayolga, ushbu qizimizga yetarli maslahatlarni beramiz hamda o'z hayotlaridagi mana shu muammoni hal qilishda eng kerakli bo'ladigan yo'nalishni chizib bera olamiz degan umiddamiz. Albatta, ayol kishi yig'lab turib mana shunday ahvolga tushsa, buni hazm qilish qiyin. Erkakni barcha shart-sharoiti bor ekan, mashinasi bor ekan, nahot farzandlarini, ayolini yedirib ichira olmaydi bu erkak. Albatta, bu yerda boshqa bir qanaqadir muammolar bor. Muammo shundaki, muammo bu yerda ayolda ham emas. Bu yerda o'sha tarbiyada, ayolning tarbiyasida emas, qaynona va o'sha o'g'ilning, kuyovning tarbiyasida bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi qanaqa bir unsurlar, qanday bir sabablar bo'lishi mumkin mana shunday holatga kelishga? To'g'risi kayfiyatni biroz xira qiladigan, dilni xira qiladigan vaziyat, lekin ovqat yaxshi yeb olish kerak edi ertalab. Yaxshi yeganman Jasurbek, lekin baribir ayol ayolni tushunadi-ku, farzandlari bor ekan. Ovqatdan qisish bu o'zi aslini olib qaraganda mana ekspertlarimizga ham aytamiz, mana yurtimizda ham dunyo bo'ylab qancha qiyin vaziyatlarni boshdan kechirgan insonlar. Insonning qorni aslida bir burda nonga to'yadi, lekin o'shani qanday yedirish, qanday berish, qanday tortiq qilish mana shu narsalarga ko'p narsa bog'liq. To'g'rimi Umida opa? Nima deysiz siz ushbu vaziyatga? Tushunarliroq bo'ldimi? Ekspertlarimizdan so'rab olamiz. Tushunarli bo'ldimi muloqot? Barchangizga yaxshi eshitildimi? Ajoyib, mana biz ham qaynonamizni endi yema ichma bo'l baxil, sen boymasang men kafil. Mashinasi bor ekan. Nach o'sha ovqatdan bir xil odamlar sal quruq non choy ichib tursa ham, bir qismi qilib uy joy qilishadi, mashina oladi, kiyim kechak qiladi, bir xil kelinlar besabr bo'ladi. Shu endi shu tog'da bo'lsa ham hali kemirib-kemirib yeb qo'yadi deb bir xil qizg'anchilik qiladi qaynonalar. O'shaning uchun sal rejali qilib, anaqa qilib, qaynona balkim eri bu yerda o'zi topayotgan bo'lsa kerak. O'shaning uchun ozgina ovqatdan qisilish bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, bitta o'ziga og'irlik qilgan bo'lishi mumkin. Endi lekin 8 yil davomida bu narsa davom etib kelyapti. 8 yil, aha. 8 yil davomida bu narsa hal bo'lmasdi. Mashinasi bor ekan, uyi bor ekan, boshpanasi bor ekan. Ayol ham yanglishmasam ishlar ekanlar. Ishlar ekanlar. Oilaga ro'zg'orga meni ham nafim tegadi, deyaptilar, qarang. Bunaqa hayotingizda uchraganmi mana shunaqangi qaynonalar, o'sha kelinidan qizg'onadigan, hamma narsani qiz, havoni qizg'onadi, qishda qorni qizg'onadigan qaynonalar haqida ketyapti-ku, buyur. Bor. O'lchab ketadi guruchi, unini, yog'ini, shakarini o'lchab ketadigan qaynonalarni ko'rganman. Bunga nima sabab? O'sha qaynonaning ham kelinligini o'lchaganmi? To'g'risini aytaman. O'lchab ketadi. Ha, nimaga kelganimda menda 4 ta tuxum bor edi, menda 3 bo'lib qopti. Men yemoqchi edim, men bir narsa qilmoqchi edim, yeb narsa pishirmoqchi edim. O'lchab ketadiganlar bor. O'sha qaynonaga tuxum yeyish o'zi mumkin emas, lekin tuxumni yemoqchi bo'lib qoladi. Yemoqchi bo'lgan yeb qo'yadi. Shu bir xil narsalarni o'lchab ketadi. Nimaga mana bu 100 bo'lsin, oldi bo'lsin, dasturxon bo'lsin, mehmon kelish kerak edi. Sen bolalaringga yedirib qo'yibsan, o'zing yeb qo'yibsan, nafsing tiysang o'lasanmi deb gapiradigan qaynonalar ham bor, yo'q emas. Ochiq sochiq qilib qo'yib qo'yadigan qaynonalar ham bor. Endi sabr qilib yashashga to'g'ri keladi, murosai madora deb qo'yibdi. Endi oshlikdan jashi kimchalik o'lmagan. Endi yo'q narsani borday qilib, bor narsani yo'qday qilib kelinimda bolalarigimda u bu narsa pishirib yedirsa bo'ladi-yu bunda. Hozir bu yerda yana bitta narsa, xo'p, qaynona mayli 10 yil yashar, 20 yil yashar, baribir ketadi, oldin kelgan oldin ketadi degan gap bor. Lekin uni eri ham qaynonasi bilan bir xil o'sha tejab tergash borasida. Erdan nima bo'lsa qanaqa qilib. Qizimizga sal chaqaroq emas, yo'q mehribonroq emas. Bo'lmasa u yoqda kirib, yoqda kirib, oyijon, adajonisi mana shunaqa bunaqa qilsa bo'ladi deb anaqa shu bir tilidan bo'lgan bekorga bunaqa bo'lgan sharoit bo'lishi mumkin emas. Hozirgi vaqtda och qoladigan oilalar kam, lekin o'lchab berib ketadigan oilalar juda ham ko'p.
ko'p. Rahmat. Juda ham ko'p. Hamkorlik maqsadida qilishadimi? Hamkorlik maqsadida qiladi. Hozirgi vaqtda sal rejali qilib, mana mehmon kutishga bir to'y hachamga yig'ish, yo bir shikoraga yaratish deb so'zishgan hamma narsani yeb qo'rmaylik, tualet xuzini ko'radi deb ko'pchiliklar nima qilib turishadi, ayashadi. O'shaning uchun balki shu sharoitda bo'lib qolgan oilaga o'xshayapti bular. Jamila opa, sizning fikringiz qanday? Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Studiyadagilar. Men mana shu mavzuni hozir eshitib, shu kelinni ovozini eshitib butunlay larzaga keldida yuragim, bilasizmi? Nohotki endi shu to'qchilik zamonda shunchalik darajada kamqonlik bo'lish darajasigacha nima qilsa, axir u ham birovni farzandiku, to'g'rimi? Birovni farzandi. Yana men o'zim real bo'lgan, o'zim ko'zim bilan ko'rgan narsani hozir men sizga aytib bermoqchiman sizlarga. Meni eng katta opam universitet tamomlagandan keyin turmushga chiqdi. Biz endi yo 3 yo 4-chi sinfda o'qiymiz. Opam endan 1 yosh katta. Bundan kichkina opam. Keyin turmushga chiqqandan keyin anchadan keyin ko'rgimiz kelib qoldi. Oyimizga endi iltimos bor, ko'raylik, opam bir qishloqqina nima uzoqroqda. Mayli dedilar, somsa, bu narsa pishirib, mayli boringlar. Mendan avval sizlar ko'rib kelinglar deb onam endi biz jo'natdi. Bordik. Opam yo'qlovga bordik, kirdik. Opam endi shunchalik darajada xursand bo'ldi, o'tirdik. Bir vaqti bir pasdan keyin qaynonasi chiqib keldi. Kim keldi? Deb. Endi biz qaynonasini to'g'risi uncha yaxshi tanimaymiz, yaxshi bilmasdik. Yangi qarindoshlar. Yangi qaynona ha. Endi assalomu alaykum deb birdan ikki opamiz ikkalamiz ham turdik. O'sha yerda endi haligi qaynonani yuzidagi haligi qahr hali ham meni yuragimda qolib ketganda. Endi o'sha opam bizni oilamizda 12 ta farzandimiz, 6 o'g'il, 6 qizmiz. Eng to'ng'ich opam bo'ladilar opam. Endi haligi narsani biz ko'rmaganmiz, masalan, to'q, ochiq, sochiq turgan hamma narsa ko'rib turib, uje yuragimiz larziga keldi-da. Ha, nima, singillarim kelgan ekan, oyijon ana somsa olib kelgan ekan deb, darrov somsa bilan issiq choyni bizdan avval qaynonasiga berdi opam. Kirib ketdilar. Keyin bir vaqt bir pasdan keyin xo'jayini qo'ng'iroq qilib qoldi. Ana u paytlari uy telefoni bo'lardi. Pochcham qo'ng'iroq qilib qoldilar. Yaxshi o'tiribsam, ha, u singillarim keldi dedi. Ozginagina go'sht bir ona olib kelib berasizmi dedi. Mayli dedi. Olib kelib beraman dedi. Endi bir pasdan keyin uje pochcham kirib keldilar. Ikkita eshik, kelin tarafdan kiradigan eshik, katta darvoza. Oyna onasi yashaydigan endi bitta hovli. Kichkinagina eshikchasi bor. Kichkina eshikdan kirib keldilar-da, ikki sumka narsani shuni kiritib ketdilar. Opam hech narsa demadilar. Bir pasdan keyin olib chiqib, mana nima, ovqat qilgin singillaringa deb qo'ydi. Opam ichkariga kirdi-da, boshqacha bo'lib chiqib keldi. U yerda keyin bilsak, haligi go'shtni butunlay haligi suyagini qo'yib, go'shtlarning hammasini olib qolib, quruq suyakni qaynatma qilib bera qolsin deb beribdi. Endi opam juda noqulay ahvoldada endi. Biz bilib turibmiz. Yoshimiz kichkina bo'lsa ham o'sha ahvolni ko'rib turibmiz. Haligi qaynonani zuqimin. Keyin bir pasdan keyin ovqat qilmang, biz ketamiz dedi. O'sha tushundik, ikki opa ikkalamiz kichkina opam bilan. Ketamiz desak, hech bo'lmasa dedi, mana bu balanddagi bir bosh uzum yeb ketinglar dedi. Voy, uyda uzum bor, uzmang. Kerak emas desak, haligi opam ko'ngli bo'lmay, bir bosh uzumni olib uzgani, uzib yuvib, hali tarilkaga keltirib ham ulgurgan yo'q. Chiqib turib, kelib turib, shunday qarab turib, kimdan so'rab oldingiz dedi. Siz uzumni kimdan so'rab oldingiz dedi. Voy, oyjon, singillarim bir boshgina yetsin dedim. Deganda haligi tarilkasi bilan uloqtirib yubordi. Haligi nima? Endi o'sha yerda opam ikkalamiz qochib ketamiz deb qo'rqyapmiz, yoshimiz hali. Lekin opam juda yomon ahvolga tushdi. Hech narsa yemadik. Opajon, biz ketaylik, darrov kelamiz ekandik deb chiqib ketdik. Yo'lda keyin katta opam aytdi, onamga aytmagin, onamda juda yuqori davleniyalari bor edi. Aytmagin, hech narsani aytmasing deb. Bordik, o'tirdik, choy ichdik, qaytdik deb. Ana ancha yillar o'tdi, biz kirmadik o'sha xonadonga, kelgimiz kelmadi. Albatta qaytib bormaydi demak. Endi qaytib borishga o'sha yurak betlamaydi. Lekin onamizga aytmadik shu gapni. Bu yerda ozgina yashirsam nimada? Opam hattoki necha marta kelgan bo'lsa aytmadi shunday, qaynona mana shunaqa hamma narsani o'lchab beradi demadi onam. Opam yashirdilar. Yashar 4 ta farzandlik bo'lganda bir kuni xabar keldi, juda og'ir bo'lib qopti. Bir haftadan beri hech narsa yemayotdi ekan qaynonasi deb. Keyin onam ketdilar. Onam ketgan mana bugun
qop ketdilar onam borib endi qudasini uyida qop ketdilar onam hech narsadan xabar yo'q opam shunchalik oqila ayol bo'lgan ekanlar deyman-da hozir aytmagan onamga mana shunaqa yangi mana shunaqa zuqum qiladi menga demagan bo'lgan jamila opa sog'liqlari qanday opangiz sog'ligi mana anchagina sog'ligini yo'qotgan chunki o'sha oilada o'sha lekin qarang o'sha kasal bo'lgan qaynona hammani oldida onamni ham oldida opamdan kechirim so'rab qo'llarini o'pib kechir meni shuncha zuqum qilding lekin bitta ko'chaga chiqarmading rahmat senga tarbiya bergan onangga otangga rahmat dedi mana endi qarangda o'sha yerda jon bergandan keyin ham oyijon menga hech qanday yomonlik qilmagansiz men mingdan ming sizdan roziman degan ekan mana kelib onam kelib yig'lab aytib berdilar biz lekin chiqarmadik shu gapni bu yerda endi men demoqchimanki mayli kelin judayam nimada qolibdi asta sekin chiqib mahalla oqsoqoliga qizlar qo'mitasiga sekin aytish kerak men mana shunaqa ahvoldaman deyish kerak edi unchalik qoni kamlik darajaga borib ertaga bu naslni davomchisiku jamila opa hammaga ham yoqmaydi uydagi gapni ko'chaga olib chiqir sen aytibsan qo'ni qo'shnilar oldida men uyalib qoldim endi kim degan odam bo'ldi degan insonlar juda ana shu demoqchimanki kim qilmagay kim topmagay misol uchun o'sha keyinchalik o'zi ham tushunib qaynonasi kechirim so'ragan qarang kelib onam yig'lab gapirib berdi demak bu joyda sabr qilish kerak sabr qilish kerak demoqchiman mayli sabrni tagi oltin ertaga bu zamonlar ham o'tadi misol uchunda hech kim dunyoga ustun bo'lolmaydi lekin o'sha qaynona ham ozgina farzand deb farzandga yon bosib farzandimni davomchisini naslini davomchisi bu ertaga menga nabiralar nima qilib nasl qoladi bundan deb ozgina rahmat jamila opa mikrofonni olib shay turganlar bor ularga ham navbat beramiz marhamat assalomu alaykum assalomu alaykum endi jamila opani gaplarini eshitdim bular hozir shundoq ayb qaynonaga adarib qo'ydilarda bu yerda ayb qaynonada emas avvalambor kelinni o'zida nimaga to'xtang oddiy misol aytaman oiladagi nima muammo bo'lsa olib chiqish shart emas oilani o'zida hal qilsa bo'ladi bu avvalambor kelinga bog'liq u kelin shunchalik hozir nolayaptiki unimkam bunimkam bu yerda ayb qaynonada ham emas erda ham emas avvalambor kelinni o'zida u aybni o'zidan qidirish kerak yigisi kelgan uchun birovdan emas nimaga hozir misol uchun biz uni gapiga eshitib hamma bu yerda ishonyapti to'g'rimi lekin ettigi muhitda hech kim bo'lmaganku ettigi muhit вообще boshqa dunyodir endi bu qanday muhit bo'lishi kerakki ovqatni olib yo'q hozir bu narsaga siz man misol uchun qanaqasiga ishonishimiz mumkin u qiz misol uchun telefon orqali murojaat qilyapti o'zi kelmagan ham nimaga kelmagan значит o'zida ayb bor yo'q yana bitta narsa bo'lishi mumkinda unda ayb borligi mayli bir tomon u o'sha siz aytyapsizki ko'chaga chiqarmaslik kerak oiladagi gapni deb u bu yerga kelib ekranda chiqadigan bo'lsa qo'ni qo'shnisi bo'ladi mahallasi bo'ladi va aynan siz aytayotgan narsa bo'ladi hop baribir uju chiqasi bo'ldimi qisman telefon qilib shunchaki maslahat olmoqchi so'rayapti hozir yoshlik qilib xato qilib qo'yib bir narsa bo'lib ketmasin deb mana ko'pni ko'rganlardan bir maslahat so'rayapti maslahatni misol uchun endi qarang uyda o'tirib sabr qilganlar nima yutadi misol uchun mana hozir bular o'z opalarini hayotini aytib berdilar mana shu inson sog'lig'ini yo'qotgan kamqonlikdan o'lib ketishi mumkin hozir sizlar buni gapiga hammanglar ishonasizlarmi marhamat misol uchun gapida qisman noto'g'rida hozir opani gap assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshi sizlar yaxshi keldingizlarmi hozir opamlarni eshitib turib hamma nimani mahallaga ag'darib turibdilar mahallaga borsin nima uchun mahallaga uydagi gap nega mahallaga chiqadi man o'zim mahallada ishlayman yoshlar bo'yicha raisman mahallaga chiqmaslik kerak demoqchi zufarjon aytib turibdilarki nimaga uni nimasi bo'lsa aybi bo'lsa kelmagan o'sha oilada tinchligi bo'lsa bu yoqqa chiqmaydi avvalambor qaynona bu qaynona bu lekin kelin qilib shu qizni olib keldikku nimaga ovqatni bermaymiz u ovqatni bermasdan ekonom qilib mehmonlarga nima hozir bolangiz yemasa mehmonga olib qo'ysangiz erta shu ayol yiqilib qolsa kim boradi siz qo'shni bir marta borasiz man bir marta lekin yuguradigan o'sha eri bilan qaynonasi bo'ladi yoki onasi основной ona ko'taradi assalomu alaykum hozir zufarjonni gaplariga ofarin man erkak kishidan yigit kishidan xuddi shunaqa fikr kutgan edim bir narsa deyapsiz bilasizmi nega hozir bu yerda kelin poshamiz hayajonda o'zlarini tutolmay hamda o'shlariga ham ahamiyat berishinglarni xohlardim psixologik anaqada turibdilar iltimos shu narsaga ahamiyat beringlar shokda turibdilar bu vaziyatda bir narsani esimizdan chiqarish kerak emas hozirgina mana shu bayt yodimga tushdi kel ko'r meni haq holim
menim senga yo'qdir yomonim dedi. Bu qaynonaning gapi. Qaynona hech qachon oilasida farzandiga, farzandini ketidan kelgan farzandga yomonlik tilamaydi. Besh qo'l barobar emas. Barobar emas, to'g'ri, lekin men 70% ga chiqib aytmoqchiman. Madina, nega deding? Chunki qaynona butun boshli farzandini ketidan o'zi bir kichkinagina kulbada yashidida kattakon kulbani beradi. Yillar davomida yemay ichmasdan ana shu farzandi uchun oila qurib yana o'sha xonani beradi. Mayli qizg'ondi deylik, balkim reja boshqa joydadir. Qaynona demak, masalan, kelin boya bu Umid opam aytdilar, balkim kelin ish qilmasdan qattadir faqat xalas bo'ladi-ku, impulsivni xaladinik ochirsa, yisa, serialini ko'rsa, yisa, serial. Bunaqa vaziyat ham bo'lishi mumkin-da. Kelin, bu biz uchun kulgili, lekin masalan tariqasida aytibmanmi? Qizg'anish bo'lsa qaynona zarbani mana ixtiyor ekam aytganlardek o'ziga tegadi. Ertaga bu kelin endi xulosa bir doimiy ravishda televizor ko'rib ovqat yeydigan ayolda kamqonlik bo'lmasa kerak. Kamqonlik vaziyat 8 yildan beri davom etdi. Agar shu kelin, qarang, vaziyatga moslashuv deb aytmoqchiman. Moslashuv bo'lganda, agar shu kelinimiz bir dona tuxum qo'yib ketdilarmi, Umid opam aytgandek, to'rtta emasdi bir dona qo'yib ketdilarmi? Yarimta qatiq qo'ydilarmi? Xohatchigan bo'lsin, ahamiyat bering. Yarimta tuz qo'yib ketdilarmi? Mundo-mundo ursinlar kelin poshi, o'shatdan quymo paydo bo'ladi. O'zlari ham yedilar, farzand yedi. Bir kichkina tuxumdan 8 ta quymo, bir tarelka quymo paydo bo'ladi-da. Men aytmoqchiman, kelinlarimizda moslashuv bo'lishi kerak. Gulnoza va o'sha bir tarelka quymoq bilan kimni qornini to'ydirishlar kerak? Farzandlarini o'zlarini yana qo'shimchasiga qaynonani. Boyagi mana Gulopamni gaplariga aytmoqchi edim. Bu qaynonani ham men tushunaman. Nima uchun? Mana yangkaliligida biz upay telefonlar bo'lmagan, xabarlashuv bo'lmagan, to'satdan kelgandan ehtimol qaynona kelinni o'z nazmiga solguncha vaqt o'tish kerak-da. Birdaniga singillari kelib qolganda qo'rqib ketgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q, men bu fikrga mutlaqo qo'shilmayman. Chunki ular yangi qudalar-ku, quda yangi qudalar nima ostonada kelib tursa, nahot shunday kutib olish kerak, nahot bir gap bog' to'ppa-to'g'ri qilish kerak. Men tushunmayapman bunga. Uni bilmaysiz-ku. Marhamat, bering gapirsinlar, erkaklarning fikrini ham eshitaylik. Mumkin u singillarni bilmaydi-yu, xudo kelin kelganini bilmaydi-yu, o'rtoqlar deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Har holda vaziyatga shunday kirgan. Vaziyatga qarab fikr berganlar-da, qaynona to'satdan 15 yildan keyin kelin savol berish uchun 15 yildan keyin siz qaynona bo'ldingiz. Xo'p. Kelinizni duga singillari keldi yoki bo'lmasa kelinizga mana shu ovqatni hisob-kitob qilib berishni boshladingiz. Sizga nisbatan qanaqa munosabat bo'lishlarini kutasiz? Singillaridanmi? Yo'q, hammada o'sha kelinizdan. Siz hisob-kitob qilib beryapsiz deylik. Agar qaynonaning o'rnida o'zingizni tasavvur qiling, qanaqa bo'ladi? Xo'p, mana qarang, men qaynonaman, aytishingiz bo'yicha menga hisoblik. Siz qaynonasiz. Xo'p, hisoblik qilib beryapman. Demak, vaziyatda nima uchun? Demak, meni kelin ko'zimni ochish kerak. Boyagi quymog'im kabi ko'zimni ochish kerak. Men buni bitta tuxumdan qizg'andim, bitta shakardan qizg'andim deyishim mumkin. Kelin, men yana aytibman, kelinglar biz yana bir narsani aytay. Men Madina juda ham hozir fikrlarim nima bilan qarayaptilar, men tushuntirib bera olmayapman. Jonajon O'zbekistonimizda, rahmatli Fozil Qora aytib o'tganlar. Hech kim ochlikdan o'lgan emas, garchi ochko'zlikdan o'lib qolmasa deganlar. Vaziyatdan chiqish o'rganishimiz kerak. Ham qorni to'yadi. Vaziyatdan chiqish o'rganishimiz kerak. Keling, hozir bitta bizda ovozli xabar bor ekan. Ovozli xabarni eshitgandan keyin davom etamiz, chunki misol uchun ovozli xabar bizda rejissyorlarimiz ta'kidlashyapti. Uzr. Ovozli xabarni tinglaymiz, keyin yana fikr mulohazalarimizni davom etamiz. Maydalashib ham ketmaylik, imkon bo'lsa. Assalomu alaykum. Men Toshkent shahridaman, ismimni ayta olmayman. Sababi va qaynonam ham, erim ham har doim televizor tomosha qilishadi. Meni tanib qolishmasin deyman. Gap shundaki, kelin bo'lib tushganimga mana 6 yil bo'ldi. Ammo hali ham meni bu xonadon uchun begonadekman. Erim va qaynonamning g'alati odati bor. Ular mendan hamma narsani berkitishadi. Hatto nonni ham. Faqat dasturxon boshida o'tirganimizda tez ovqatlanib olaman. Qolgan payt muzlatgichni ochib pishirib yegim kelsa, tuxumni ham ola olmayman. Darrov gap eshitaman. O'tgan kun o'g'limga pishloq kesib bergandim. Qaynonam hamma yoqni boshlariga ko'tarib, meni osh ko'zga chiqardilar. Ular bolaga hadeb ovqat beravermang, palapat chiqirib qo'yasiz deydilar. Tavba, mendan ko'p ovqat qizg'anishadi. Bunga ko'z yumgandim. Ammo bolamdan, nabiralardan ovqat qizg'anishlari g'alati. Eh, to'yib maza qilib ovqat yormaymiz. Erimga aytsam, onamni ayblayapsan, o'zingning nafsing yomon deb doim urishadilar. Kabi eshitaveraman.
Mana mashhur bo'lsa siz nima deysiz? Huquqshunos sifatida. Hamman dardim ko'p, faqat ovqatmi deyman. Endi bu yerdachi. Hamma kelinlarni ayblashar noto'g'ri-da, hammamizda ham kelin bor. Menda ham ikkita kelin bor. Masalan, kelin o'g'limiz orqasidan kelib uyimizga, xonadonimizga qiz bo'lib keladi. Kelinlarni ham do azizlab qo'yniga kelib, masalan, narsa pishiradi, bemalol narsalarni qo'yib, unaqa qizg'amay, unaqa qaynanalar juda ko'p. Ko'rganman, hayotda ham ko'rganman. Haqiqatda o'zini uyiga olib kirib bekitib yeydi-da, kelin bola chaqasini bu yerda och o'tirib. Bular aytayotlarki, bitta tuxumdan quymoq qilib. Quymoq bola qorni to'ymasa, ayolning qorni to'ymasa, agar yosh bolasi bo'lib emizg'ilik bo'lsa, qanaq qilib to'yadi? Qani ayting. Yo'q, bilasiz, mashhurimchi, bizni-chi hozir ko'plab auditoriya, ko'plab qaynona, qaynotalar, kelinlar, ko'pgina xonadonlar tomosha qilyapti-da, va sizlar hech qachon esingizdan chiqarishingiz kerak emaski, sizni fikrlaringiz kim uchundir kattagina bir shablon holiga keladi. O'shaning uchun faqatgina kelinlarni ayblamay, o'rtadagi neutral balansni iltimos ushlangizlar. To'g'ri, kelinlarni ham qadib ayblaversangiz hamchi, yomonlaversangiz hamchi, kelinlar ham borib-borib yomon bo'lib ketadi. Yaxshi gapirib, bolam bo'tam deb kelinlarni ham yo'lga solish kerak-da, qaynonani. Qaynonani ham hurmat qilib kelinlar, oyijon, keling, mana buni qiling, menga anaqa o'rgating bilmasa, keling birgalashib choy ichaylik. Qaynonalarni ham yo'lga soladigan ham yaxshi gap bilan qiladigan ham kelin. Yo, mashhur opa, mayli. Yangi chiqqan trend kiyimlarni olib bermasin, yal-yal qilib olib yurmasin, kiyintirmasin, lekin hech bo'lmasa qornidan pul qizg'anish kerak emas. Pul qizg'anish kerak emas. Endi kelinlarning ham haq-huquqi bor-da, Madinaxon. O'zi ishlagandan keyin o'ziga bir narsalar olgisi keladi. Endi bola-chaqasiga olgisi keladi. Mayli, o'sha ishlaganda bizlar qaynonalar ham shu kelinlarga ozgina va anaqa yordam qilib bo'lib berishimiz kerak. Mayli, ishlayapti, topib olib kelyapti. Endi o'ziga ham har holda ozgina xarajat qilish kerak-ku. Kelishish kerak. Qaynona kelinlar kelishuv bo'lish kerak-da bu o'rtada-da. Rahmat fikrlaringiz uchun. Keling, Sohibaxon, sizdan eshitaylik. Kelinning bu joydagi ruhiy holati haqida. Mana shu joyda meni yodimga hadisi sharif tushdi. Ya'ni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam shunday deganlarki, ayollar borasida Allohdan qo'rqingiz. Zero ayollar Allohning bizga berilgan omonatidir degan hadis shariflarda aniq ravon ko'rsatib qo'yilgan. Yana Niso surasini 17-oyatida shunday keltirilganki, sizlar yomon ko'rgan narsani u qadar yomon ko'rmangiz. Zero siz yomon ko'rgan narsada Allohning bir yaxshiligi bordir deyilgan. Kelin qanchalik darajada uquvsiz bo'ladimi? Qanchalik darajada ma'naviy jihatdan, madaniy jihatdan yoki kommunikativ muloqot jarayonini u darajada bilmaydimi? Biz kattaligimizni ular oldida ko'rsatib qo'yaylik. Mana mavzuimiz qaynonam va erim mendan ovqat qizg'anadi. Hurmatli erkaklar, ana shu sizning yoningizdagi ayolingiz ham ona. U sizning farzandingizning onasi. Zero sizning avlodingiz qay darajada bo'lishi faqatgina sizning ayolingizga berayotgan munosabatingizga bog'liq. Chunki muqaddas islom dinimizda ham buning isbot dalillari juda ham ko'plab keltirilgan. Qaynona kelin munosabatlarini yaxshilash ham aynan erkakning qo'lida. Siz o'z ayolingizni shu qadar chiroyli onangizga ko'rsatingki, ularning o'rtasida mehr jo'sh ursin va o'zingizning ikkinchi yarmingizga onangizni shu qadar ulug'vor qilib ko'rsatingki, ayolingizda ham qaynonaga nisbatan munosabatlar o'zgarsin. Bu faqatgina qarz ikki qo'ldan chiqadi. Bu yerda qarz ikki qo'ldan emas. Juda ham ko'plab insonlarni, juda ham ko'plab munosabatlarni o'z ichiga olgan bo'lish kerak va har doim insonni o'ziga bog'liq bo'ladi. Bu yerda faqatgina kelinni emas, bu yerda bizani yosh avlodimizni ham taqdiri rol o'ynayapti. Chunki tasavvur qiling, kam qonlik bilan kasallangan kelindan qanday farzandlar dunyoga keladi? Ularning kelajagi qanday bo'ladi? Nima uchun hozir tug'ruqxonalarda cherepnoy davleniya bilan tug'iladi bolalar? Yoki turli xil yurak nuqsonlari bilan tug'ilyapti. Aynan mana shu anemiya kasalligi orqasidan bolalarda tug'ma yurak nuqsonlari vujudga kelyapti. Buning jazasini kim totyapti? Mana shular haqida yaxshilab o'ylab ko'raylik. Keliningiz yeyotgan bo'lsa, farzandiga kerakli vitamin bo'lgani uchun uning tanasi, uning organizmi mana shu narsani fiziologik jarayon bu talab qilayotgani uchun yegisi kelayotgandir. Lekin siz
o'zingiz yeyotgan narsangizning har birida nabirangizni ham, ana o'sha sizga xizmat qilayotgan keliningizni ham o'z o'rni rizq nasibasi bor. Tasavvur qiling, ular sizning hayotingizdan chiqib ketdi. Sizning rizq nasibangiz oldingiga qadar barakotli bo'lmaydi. Chunki ularning rizq nasibasi ular bilan birgalikda qaytib kelib gapiryapsiz. Prosta endi bilacha hozir hamma aybni shunda qadar qo'yibotdi-da, kak erkak zot. Uzr bizda reklama. Bizda reklama, undan keyin davom etamiz. Bu gaplarni hazm qilib olishimiz kerak. Reklama davomida ham bizda bahs mulohazalar davom etmoqda, munozaralar. Keling Zufar aka, sizdan boshlaylik. Shu to'liq turgan fikrlaringizni bildiring. Bularni gaplarni eshitdim. Shunda aybni qisman qaynana va turmush o'rtog'iga shunda 10 sonli bilan adar qo'yibotdilar-da. Biz aybdorni izlamaylik, biz yechim izlaylik. Bo'tdi yechim, nima yechim? O'z-o'zidan kelib chiqyapti-ku. To'g'rimi? 8 yildan beri birga yashayapti, to'g'rimi? Xo'p, shunchalik qaynanasi, turmush o'rtog'i yomon ekan, nimaga yashayapti 8 yilgacha? Ochlikni o'rganib qoldi deylik. 8 yildan beri ochlikni o'ylayapsizmi? Yo'q, bo'tdi, vabshe boshqa narsa ham bor. Qani? Nima bor ekan? Ayting. Yo'q. Endi qarang, misol uchun gapirotdi, qaynanam o'sha ovqat bermayapti, erim qaramayapti, to'g'rimi? 8 yilgacha shu ahvol davom etishi mumkinmi? Yo'q. Bo'tdi, boshqa narsa ham bo'ldi, bo'lishi mumkin. Otangizning hayoti necha yil davom etgan? Necha yil birga yashashgan? Men 4 ta farzandlik bo'lgandan keyin mikrofon bering, marhamat. Necha yil yashashgan? Naylan, qarang. Yo, ayting, Jamila opa, ayting, necha yil yashagan? 4 ta farzandlik bo'lgandan keyin endi qarang, 4 ta farzandi orasida 2 yildan bo'lsa ham, past 8-9 yil. Hop. Bunday aytganda-da, ana shu lekin birovga chiqarmagan, siz natural uchungiz meni gapirdilarmi Jamila opa? Chiqarmagan birovga, hattoki mahalla bilmagan shu narsa. O yashin chiqazmagan, bu chiqazyaptimi? Siz hali chiqazyaptimi? Chiqarmayaptilar, ekspertlarga havola etdilar, maslahat olish maqsadida. Lekin maslahat olishga haqli. Yo, maslahat olishga haqli. U bechora o'sha muhitda yashashi qiyin hozir kelinchak, bilasizmi? Biz yordam qilishimiz kerak. Maslahat bering, nima deysiz? Kuyov bilan gaplashish kerakmi? Nahot ayasangiz. Nahot maslahatingizni ham ayayapsiz hozirgi vaziyat. Yo'q, bitta maslahat emas. Misol uchun bu yerda baribir ayol kishiga bog'liq. Nimaga? Misol uchun erkak bosh, ayol bo'yin. Bo'yin qayoq bosh qayoqqa burilsa, o'sha yoqqa buriladi. Bu yerda endi nima demoqchiman? Ayolga ham juda ko'p narsa bog'liq. O'sha qaynanasini ham, erini ham qo'yniga endi noto'g'ri tushunmaylik, barcha ayollarimizni erkaklar ilon deb tasavvur qilamiz. Shunaqa bo'lib kirib ketish kerak-da. Yo'q, bu noto'g'ri emas, bu bor narsa. Siz uchun noto'g'ri, lekin bu bor narsa. Shunaqa bo'lish kerak hayotda ayol. Erini ham, qaynanasini ham qalbi-qalbiga juda qo'ysan yo'q qilib bo'ladi. Aktrisa bo'lishsin, keyin yutishadi deb. Hayotda mundoq qarasiz, hamma aktyor va aktrisa oddiy misol. Hamma. Ha, u bozorchi bo'lsin, ha, bir tadbirkor bo'lsin. Har bir odamda bor bu qobiliyat. Sizda ham bor, bularda ham bor. Faqat men soxtalik niqobini taqsinlar bo'yi. Soxtalik hammada bor. Opagina ham hammada bor soxtalik. Soxtalik hammada bor. Kim tabiiy bor inson. O'sha menga ko'rsating. Bunaqa inson yo'q. Sohibaxon, marhamat, qarshi fikrlaringiz bormi? Mana sizni qaranglar, bir misol keltiraman. O'zbek millatida eng katta insonparvarlikni ko'rsatgan Shomahmudovlar oilasini eslaylik. 2-chi jahon urushi yillari nechta millatga mansub bo'lgan nechta farzandni o'z bag'rlariga olib, ularga taom berganlar. 14 ta. Vaholanki o'zlari yemaganlar. Urushdan so'ng esa ularning orasiga yana 3 farzandni olganlar, o'z qarmoqlariga olganlar, ularga tarbiya berganlar, ularni rizq bilan siylaganlar. Vaholanki rizq faqatgina yaratgandan keladi. Ana o'sha farzandlar yonlarida bo'lgani uchungina ularga rizq kelmaganmi aslida? Demak, biz mana shu millat vakillari bo'lar ekanmiz. Mana shu insonlar avlodi bo'lar ekanmiz. Nima uchun biz bag'ri kenglik qilmasligimiz kerak? Nima uchun biz o'zimizning uyimizdagi oila a'zoyimizdan nimalarnidir qizg'onishimiz kerak? Axir bir biz insonmiz-ku. Hayvondan nima biz bilan farq qilamiz? Faqatgina insonparvarligimiz bilan farq qilamiz. Yashin, rahmat. Rahmat. Hozir Zufar akani o'sha bu holat haqiqatga zid degan ma'nodagi gaplariga bir tomoshabinlardan bir SMS kelibdi, xabar. Assalomu alaykum, hurmatli ijodkorlar, sizlarga murojaat qilib SMS yozishimdan maqsad bugungi gap chiqdi, ko'rsatuvga kelgan masala bo'yicha. Mening yoshim 72 da.
va shu yoshga kirib haqiqatda ham kelinlardan hattoki non qizg'angan qaynonalarni ko'rganman. Ovqatlarni berkitib muzlatkichlarda uxlab qo'ygan qaynonalarni ham ko'rganman deya aytibdilar. Menimcha 72 yoshlarda yolg'on gapirmasalar kerak. Shubhasiz. Xo'sh, fikrlarda davom etamiz. Kelin, kelin deymiz. Kelinni faqat yomon emas, lekin mana siz kelin qilishdan oldin o'sha xonadonga borib, o'sha xonadonga men qizingizni boshimga ko'tarib yuraman, o'qitaman, hammasini qilaman. Kelib-kelib bir qosa ovqatni qizg'anasizmi? Yo bitta tuxum, yo ozgina shakarnimi opam aytganda. Lekin o'sha kelinni olib kelgandan keyin xonadoningizga tashab qo'ying. Yo Adelni qilmang o'shani qizim. Bizda tashlab qo'yilmaydi. Bizda darroda jilovini olishlik kerak. O'sha jilovini olmasdan shunday qo'yib oling o'zini. Bizning tilni aytganda o'zimni qizimday olib ketaman deysiz. Qizingizday ko'ring o'shani. Ana boradigan kuyov bolamiz ham qaynonasining uyiga borsa o'g'ilday bo'lib boradi. Menimcha bu yerda hech kim o'g'ilday qilib, kuyovni o'g'ilday yoki qizni kelinni qizday qabul qila olmaydi, lekin eng muhimi o'sha qizni ham, kelinni ham o'sha bir oddiy fuqaro ekanligini, uning inson ekanligini va uning haq-huquqlari o'zlari kabi borligini unutmasliklari lozim, xolos. Kecha mana kuni kecha vazifa yuzasidan biz qishloq eng chekka qishloqni bir kambag'al oila deymiz, ko'zimizni ochishimiz kerak. Hamma ham bu subutdan hamma yarimta yashaydi, kambag'al oilani o'rganishga bordik gruppa bo'yicha, gruppa bilan. Shunda ana shu qishloqda mana aytamiz, u yetmaydi, bu yetmaydi. Kelin poshamiz yuribdilar, endi ovqat qozonda, o'choqda ovqat qildilar. Suzish payti kelganda kelin posha aytdilarki, shunda qoshiqga oldilar de qozondagi ovqatni. Ayajonimlar ayajonimlar tuzini ko'rsinlar dedilar. Men endi kutib o'tirdim. Hammamiz o'tiramiz 5 kishi. Ayajon demak ishdan kelsalar kerak, yo bozor o'chardan kelsalar kerak. Tuzini ko'ranlar desam, ichkariga olib kirdilar. Kali qoshiqdek, qosadagi ovqatni de ayajonimlar tuzini ko'rib bersinlar deganlarni kirib o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ayajon 20 yildan beri na qo'l, na oyoq ishlamaydi, insul holatda yotgan qaynona ekan. Men kelin poshadan so'radim. Mana shu xonadonga tushganingizga necha yil bo'ldi dedim. 6 yil dedilar. Demak, vaziyatni ko'rib bilib mana shu xonadonga kelin bo'lganlar. Endi nima uchun bu gaplarni aytayapsiz Gulnora? Tushuntirmoqchimanki, qaynona ko'zlari bilan imlab tuzini, shirinligini, kelinga mamnunligini bildirdilar. Hatto gapira olmas ekanlar, lekin kelin ichirib qo'ydilar. Aytmoqchiman, kelin mana shu holatga moslashdilar-ku. Moslashdilar-ku kelin. Ular aytganlardek erlari bizdagi shahardagi cho'qqa kremli, shokolad, endi reklama bo'lmasin. Endi siz nima demoqchisiz? Gulnoz va moslashib och yurishda davom etsin demoqchimisiz? Moslashsinlar, vaziyatga moslashsinlar, borib qaynona ham unga moslashadi. 8 yilda ham borib moslashuv bo'lmagan. Borib ovqat yemaslikka o'rgandi. Yo'q, moslashsinlar deganim, qaynona ham o'zini ochib beradi. Keyin u kelinga kun keladi, rahmi keladi. Biz mana bu kishi to'ra aytdilar. Demak, noliy bermasdan yo'l qidirish kerak. Oxir aytaman, rahimdilligi qaynonada ham uyg'onadi. Mashhurba, marhamat, fikrlaringiz. Endi bular juda qaynonani ko'p yo anaqa kelinlarni yomonlayapti-da. Yo'q, endi anaqa. Endi gaplaringizdan shu narsa kelib chiqyapti-da, Gulnoz opa. Endi bu yerda mana 8 yildan beri ko'ryapsizlar vaziyatda-da, ochqovat boshqotda 8 yilda qaynona o'zgarmaganda, keyinchalik ham qanaqa o'zgarishi mumkin? O'zgarmaydi. Oxirgi keling, mana shunaqangi holatda huquqiy jihatdan baho beraylik-da. Siz mana huquqshunossiz. Ayol mana kelin kamqonlik kasalligi chalinibdi va uni oqibatida farzandlarida ham qandaydir kasalliklar hozir yuzaga chiqyapti ekan. Agar mana shunaqangi holatda ajrashish bo'ladigan bo'lsa va ayol o'sha qaynonasi va erini ma'lum yillar davomida o'tkazgan ta'ziqi uchun sudga berishi yoki biror narsa talab qilishga haqqi bormi? Endi sudga berishga haqqi bor, beradi. Nimagaki agar bular turmush paytida birga mana zaqsdan o'tgandan keyin er-xotin masalan uy oladimi, mashina oladimi, teng huquqli bo'ladi. Buni zaqsda ajrimda ko'rsatiladi-da, bu o'rtadan teng huquqli qilib bo'linadi. Bolasiga uy talab qilsa ham, o'g'il bo'lsa ham, endi qiz bo'lsa ham, bir xona bo'lsa ham uy talab qiladi. Agar bu kelin ajrashib uyiga ketgandan keyin, uyiga borganda uyda ko'pchilik bo'lsa, sig'masa uyiga, sudga qaytadan berib, shu xonadonga qaytadan kirib yashashiga huquqli. Mana u kasalligini yo'q, sog'lig'ini yo'qotganligi uchun moddiy va ma'naviy zarar masalasi. Yo'qotganligi uchun nima desam ekan, bu baribir endi sud undirib bera olmaydi deb o'tda anaqa qilinmaydi. Endi bu ayol o'zini sog'lig'ini tiklash uchun o'zi endi bundan buyog'iga harakat qilish kerak.
bolasi. Mashhur opa eng yomoni chi bu ayol ham ishlar ekanlar. Shu ro'z. Ishlinglar, o'shani men ham nafam tegsin deb. Lekin shunda ham bu ayolni qorni och qoladi farzandlar. Endi qorni och qoladi. Shu qorni och qolishiga Marhamat, fikrlar bor. Marhamat. Maslahat bering, chunki kuzatyaptilar bizni. Ishlar ekan, to'xtang qizim. Aha. Shunchalik ekan, kuyov bola ham qizimiz ham ishlar ekan, dori darmoniga uni pul emas. Mayli, sharoit yo'q ekan, shu qaynonamni qo'lidan noyib turibdi qizimiz. Kelinimiz. Adelni bo'lib yashab ko'rsinlar-chi. Lekin onasidan, onasidan ovqatni olib bera olmagan yigit. Nimaga chiqib ketishiga ishonmayman lekin. To'g'ri. Nimaga telefon sirasi? Nimaga telefon? Yo nolikka, yo urushdi, yo mahallaga, yo sudga. Nima uchun? Xarasho bularga qaynona kun bermayaptimi? Adelni yashab ko'rsin. Vaziyatni ko'rsin. Hozir aynan kelinga va bolalarga nisbatan bo'lyapti. Kelinga faqat. Xarasho o'shani xo'jayinni ko'ndirsin-da erini. Adelni yashab ko'rsinlar. Ko'nmaydi-da. Hamma shunaqa deysiz, adini yashab ko'rsiniz. Masalan, onani yolg'iz o'g'li bo'lsa, qanaq qilib bola onani tashab, ayolim bolam deb chiqib ketadi. Shundoq bo'l odamlar borki, ayoliga ham qaramaydi, onam deydi. To'g'ri. Endi onani tashab chiqib keta olmaydi-ku bu bola yashab o'tda naqa qilib. Mashhur bo'lsa, siz qanday yechim ko'rayapsiz? Yechim bering. Men endi nima desam ekan, bu yerda qaynonada ham bor, endi kelinda ham bor. Mayli, kelinlar ham sabr qilib yashagan kelinlar ham bor. Qaynonani ham tushunish kerak. Bir xil qaynonalar shunaqa bo'lishi mumkin, to'g'risi ham de. Endi bular kelishilish kerak-da. Bu yerda o'rtada o'g'il ham kelishtirish kerak. Onani ham, xotinni ham. Mayli, onamni qancha umri bor, kelishib yashaylik. Sen ham yaxshi gapiraver. Bir-birda non yesang qorning to'yib qoladi. Kelishib hayotda juda ham ajrashib bola chaqamiz yetim bo'lmasin deb bular kelishib yashash. Lekin mana shu yerda o'sha fikrlar baribir yetib kelyapti va eng katta bu yerda urg'u va yuk mas'uliyat baribir erkakda bo'lishi kerak. O'z xotinini va ayolini o'rtasidagi tarozini ushlab tura olishib, tarozi pallasini teng ushlab tura olish kerak. Shunda mana bunaqangi muammolar menimcha bo'lmaydi. Bilasizmi, yana nima yechim dedilar Madina hozir? Madina hozir yechim nima ko'rasiz dedilar. Bilasizmi, men bu yerda vaziyatda uchinchi shaxsi ham men yaxshilab o'rganish xohlardim qaynona. Demak, yoshliklarida 11 kishi bo'lib yashagan bo'lishlari ham mumkin. Qaysidir ham joyda shoftolning bittasi yetmay qolgan bo'lishi ham mumkin. Olib kelindi, nima ayb? Oilada mana shu vaziyat o'sgan bo'lishlari mumkin. O'sgan bo'lishlari mumkin. Tushuning, Madina, qaynona yoshlikdan shu narsani o'tkazgan bo'lsalar, bu qon bilan kirgan jon bilan chiqqan. Bu kasallikmi shunda? Ruhiy kasallikmi? Kasallikka kirmaydi, lekin bir kun kelib, mana shu kelin ham qaynona bo'ladi-da va mana shu zanjir davom etadi. Baxtsiz insonlar zanjiri davom etadi. Mana shu zanjirni tushish kerak. Yechimga kirib, kelin vaziyatni o'zgartirsinlar, o'zlarining yaxshi holatlarida. Xo'p, siz aytgandek, men aytganimdek qaynona yomondi, kelin yaxshilar. Ko'rsatsinlar yaxshiliklarini. Ko'rsatsinlar, yaxshilikda davom etsinlar. Ana shundayki, hamma ham bilmaydi, bu nozipa. Uylanganda ilon deymiz. O'sha ilonligini qilib qaynananing yurakka yo'l topsin. Topsin, nima boshqa bir. Endi bu barbarcha xarakterga bog'liq. Bor shunday kelinlar, umuman ish qilmaydi-da, faqat so'zida tilin nima deydi? So'zini shirin qilib ish qiladi. Hozirgi qizlarga salgina e'tibor bersangiz, qo'liga bitta telefon disetilni ishlamaydi. Aha. A bo'lmasa xo'jayindan pulni olsin-da, o'zi ishlaganini qaynonasiga oyijon deb bir ilon bo'lib yo'liga tushsin. Ilon bo'lishni, ilon bo'lishni. Marhamat, marhamat, umid opa. Xulosa fikrlar. Endi o'sha hayotiy anaqasidan kelib chiqqan holda o'zini ozgina anaqasini o'zgartirish kerak. Misol uchun qaynonaga, o'sha munosabatini o'rtog'iga bo'ya bo'lay ichganda o'sha taktikasini o'sha anaqonda deymiz. Bu yerda ilon bo'lish ham yaramaydi. Janomlarni o'sha narsani o'zgartirish kerak. Qaraylik, shuncha anaqonda o'tirib chaq bo'lsa, pasmas keyin chiqish. Keyin baribir nima bo'lganda ham ana qilish kerak, men bu qaynonani kelinidan narsa qizg'anadi. Qoldi uzr so'raymiz. Men bu dunyodan. Yo, gapi bo'lsa ishlamay qolar ekan o'shang. Gapi bo'lmaydi. Gap bo'lsa ishlamaydi. Gapi bo'lmaydi. Xulosaviy fikrlar qilib bersangiz. Xulosaviy fikr mana shu qaynonani o'zi ham ishlar ekan kelin. Bir kuni shartta oylikni olib kelsin, chiroyli ovqat qilsin. Ona juvonim mana deb yodan kirib, yodan kirib shirin narsalarni pishirib, shirin anaqa qissiq va любой qaynona ham eriydi. Balki pulini olib qo'yishar bu kelini, bor. Beradi, kerak bo'lsa beradi o'sha. Nega yo'q edi? Nasgina orasi yaxshisi bo'ladi. Beradi, o'zi ishlab olar ekan. Voyjon, men bu narsani pishirib qo'yuvdim. Bugun oylik olavdim. Keling, sizni ko'ningizga yoqadigan bitta mantami, chuchvarami qiluvdim. Voyjon, mashinaga birgalashib
baham ko'ramiz. Nafaqat oyligini, hatto stipendiyasini yaxshi qo'ygan qaynonalar bor. Erga ko'nglim ovqat orqali kerak. Kelinni ham o'sha erini ko'nglini olish avval boshi ovqat oshqozon orqali yaxshi ovqat qilib, shirin so'zini bersa o'sha qaynona ham o'sha beradi. Ani kerak bo'lsa ani bolta sho'rva. Men oyjon, bolta sho'rvani bilasizmi? Nima bor? Desa, u yerganday, mana bu narsa deb sekin-sekin chiqarib beradi. O'sha o'zi kelinimizdan sal muomalani chiroyli qilib, adajon, siz men buni shu pishirib qo'ydim. Men tuzi qanaqa ekan, hali qizimiz aytganday, oyjon, men buni pishirib ko'rdim. Qanaqa ekan pishirib ko'rdim. Men buni mazasini totib ko'ray. Men shu midopa bu narsalar 20-asrda o'tgan, lekin hozir 21-asr, balki yana ham rivojlangan bo'lishi mumkin. Keling, yoshlardan ham o'sha har narsani pishirish, kudirishlar, yo'q narsalar, bor narsalar qilib tashlaydi. Yana bir narsa mana sohibaxon, O'zbekistonda och qolish mumkin emas deb o'ylayman. Sohibaxon, siz fikrlaringizni boshlashdan oldin men bir narsani ta'kidlamoqchiman. Mana hurmatli erkaklarimiz ishdan kelishadi, qorligi och keladi va juda asabiy bo'lishadi. Biz shunda qaynonalarimiz nima deyshadi? Darvoda ovqatini bering, tinchlanmasin, asablari joyiga tushsin deyshadi. Bu kelin doimiy ravishda och yurgandan keyin qayerda undan shirin so'z, mehr chiqadi. Qo'shilasizmi, Sohibaxon? Marhamat. Bilasizmi, to'g'ri, ovqat berish kerak. Albatta, er ishdan kelganda biza ayollik ruhiy energiyamiz bilan erkak kishini energiyaga boyitib olishimiz kerak. Ya'ni bu birinchi oshqozon orqali va shirin so'z orqali. Ana keyingina, albatta, albatta. Keyin mana erkaklar osh choyxonaga borishadi, o'tirishlarga borishadi. Bilib qo'ying, har bir siz yeyayotgan rizqda, har bir siz yeyayotgan luqmada o'sha uydagi ayolingizni ham rizqi bor. Agar siz faqatgina o'zingiz yesangiz, ayolingizni nasibasini ham yeb qo'ygan bo'lishingiz va bu uchun albatta Tangri oldida javob berishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun hurmatli erkaklar, nima yeyishingizdan, nima ichishingizdan, qanday holatda bo'lishingizdan qat'iy nazar. Hatto birgina meva yemaysizmi? Ana shu birgina mevani o'z ayolingiz bilan bo'lishib, uni hatto uchki bo'lib onangiz bilan bo'lishib birgalikda yesangiz, albatta har qanday muammoni yechim topadi. Shunday ekan, hurmatli erkaklar, o'z ustunligingizni har bir jabhada, oilaning har bir voqeasida, har bir muammosida ko'rsatib qo'ying. Shunda hamma oilalar tinch bo'ladi. Yashang, yashang. Rahmat, Sohibaxon. Marhamat. Sizlarga qo'shimcha qilaman. Xudo xoz erkaklarga, o'shanga qo'shimcha. Endi har bir oilada o'sha ayol o'z eriga mehr ko'rsatib qo'ysa, shirin so'zni ko'rsatib qo'ysa, chaqmay, zaharligini qilmasa, oila yanada mustahkam bo'ladi. Ilonlar chaqmasdan iloji yo'q. Vaqt kelib chaqishadi ular. Vaziyatga qarab. Unisiga ham ko'nmaymiz, bunisiga ham ko'nmaymiz deydi. Jamila opa, xulosaviy fikrlar bersangiz. Endi yoshim katta bo'lib, men shuni aytamanki, hamma joyda ham ahlilik yetmaydi. Ahlilik bo'lgan joyda oila tinch, farovon bo'lgan joyda qut baraka ham bo'ladi. Men shu qaynonasidan ham, xo'jayinidan ham iltimos qilib so'rardim, yoshim katta bo'lsa ham, keling o'shanga qiz bo'lib qaraylik, ozginagina shunga imkoniyat beraylik, o'zi topar ekan. Mayli, xohlagan narsasini yesin. Masalan, men oddiy bir misolda aytaman. Mana shu katta kelinim 3-chi farzandiga og'riyoq bo'lgan paytda hech narsa yemay qo'ydi. O'shanda men haligi bolani tug'ilishini o'yladim. Qanday tug'iladi? O'zim ishonasizmi, bu yerda kotletni mana bunday kontinentchalarga solib, qirg'og'iga, mana hozir eshitib turgandir kelinim, yolg'on emas, eshitib turibdi hozir. Qirg'og'iga limon, apelsinlar kesib chiroyli qilib gullab olib kirdim, o'sha ovqatni yedi, ishonasizmi? Men o'shanda xursand bo'ldim. Kelinglar shunday aql bo'laylik. Bu dunyo o'tkinchi, o'tib ketamiz. Bizdan yaxshilik qolsin. Faqat yaxshilik qolsin deyman. Jamila, sizning qaynonangiz ham juda oqil ayol bo'lgan. Mening qaynonam juda ham tillo bo'lgan. Ulardan andoza olgan. Juda ham onam ham tillo bo'lgan. Men nima dedim? Onamga hattoki biz bitta gap yetkazmaganmiz. Onam shunaqa tarbiya bergan. O'sha opam necha yil mobaynida qiynalsa ham aytmagan. Ana qaynonasini o'zi aytgan. Allohning oldida qarzdor bo'lib qolmay, rahmat sizga bergan tarbiyangizga degan. Zufarjon, meni gapim noto'g'ri tushundilar. Men masalan, erni qoralamayman. Men pochchamni ham qora demayman. Onani ham ushlash kerak. Ona ham g'animat. To'g'rimi? Ona ham g'animat. Ertaga o'tib ketadi. Onani topolmaydi inson. O'shaning uchun men aytamanki, nima bo'lsa ham ahl bo'lsin. Totuv bo'lsin oilada. Totuvlikda baraka ko'p deyman. Rahmat, rahmat. Zufar aka, mana baribir erkak kishi ko'chada yuradi, tushlik deymiz, kechki ovqat deymiz, choyxona deymiz, xohlagan ovqatimizni, xohlagan energiyamizni kerak bo'lsa topa olamiz. Birov berish shart emas-da. Lekin baribir o'sha bari fikringizdan
salgina o'zgarish bo'lishi kerak menimcha. O'sha xotinga mayli agar onaga ko'rsatib berish imkoniyati bo'lmasa, o'sha kerakli vitaminlarni uyga sekin olib kelib berib, sovg'a sifatida olib kelib bersa bir ko'ngil uchun bo'ladi-yu, menimcha sal o'sha shu tomonlama bir gapirib yubormaysizmi? Kelib yubormaysizmi? Qani nimadir kelar eshitamiz. Boya bilan ahamiyat bergan bo'lsangiz, sizni savolingizga orada javob berib ketdilar-da. O'zlari, masalan, uchun o'sha yillar davomida o'sha qaynana nima vazifa, nima bo'lgan. Bularni javoblar shu kelib, shu narsa bo'lib chiqdiki, uydagi narsani tashqariga olib chiqilmagan. Bu bir. Yana mayli o'sha eski gapga qaytamiz, masalan, uchun hoz kelinni yomonlamaymiz, lekin u ham olib qolmas. Endi erkak kishi qachon mehr beradi deshi, o'sha mehri o'zi olgandan keyin. Misol uchun har bir xo erkak bo'lsin, xo ayol bo'lsin, mehrga zormiz. Har bir inson mehr qumsiydi. Har qoyodan qidiradi. Azinachit o'sha qaynana ham, eram zinachit o'sha ayolini, o'sha kelindan yoki ayoldan mehr ola olmayapti degandir. Biz bilmaymiz buni podrobni. Просто u hozir qisman. Yo'q, qisman hozir uni ana qilib ketyapmiz-da, kak u mehr, kak o'sha qaynanasi yomon, er manba qilmayapti, mehr buni biz bilmaymiz. Faqat bitta narsani hammadan iltimos qilgan bo'lardim, o'sha kelinlardan oiladagi sirni tashqariga olib chiqishmasin. Rahmat fikrlaringiz uchun. Keling, hozir bu tomondagi ekspertlarimizni fikrlariga quloq solishdan oldin SMS xabarlarga bir qur nazar tashlaymiz. Bizga birinchi xabar o'sha peshonani shunda ushadingiz-ku. O'shanaqa ushagan holatdagi smaylik bilan birga kelgan. Nahotki uyda ovqatni to'yib yeyish uchun ham ilon bo'lish kerak bo'lsa, deya ishda nuqta qo'yganmiz. Yashasin, yashasin muxlislarimiz. Va biz hadiya javob berdik ko'rsatuvimiz davomida bir necha marotaba. Yana bittasi mana azizlarim, yaxshimisizlar? Men hozir ko'rsatuvdan xafa bo'lib ketyapman. Tabib tabib emas, boshidan o'tgan tabib deb bekorga aytilmagan. Sizlar shunaqa zulmkor qaynonalar bor, nimaga ishonmaysizlar deya ishonmayotganlar bo'lsa gapiringlar. Ana, ana. Bular eshityapsizmi? Yana bittasi mana. Men ham qaynonaman, ikkita kelinim bor, qiz debdilar va davomini yozmaganlar. Ko'paysin qaynona kelinlaringiz. Yana birlari qizlarni yolg'on gapirishni inobatga olinglar. Aksariyat ketib qolgan qizlar uyga ketib qolganda och qoldim deb yig'laydi. Ofarin, butta to'g'ri. Bu tomoni ham bor ekan. Yana bir xabar. Psixolog ayolning gaplariga qo'shilmayman. Bitta tuxumga o'zlari farzandlar. Ko'rdingizmi? Siz bitta tuxumga farzandlaringiz bilan to'yasizmi? Deganlar. Yana bitta ovozlarimiz juda zirak. Ovozli xabar ham kelgan. Qo'yib bermasak xafa bo'ladiganlar. Keling, shuni eshitamiz. Yaxshi eshitilarmi-ka? Zufarga qarshi fikr etmoqchi edim. Bu yerda och qolmayotgandir kelin balki, lekin o'zingizni tan shu narsani yesangiz deya qo'ygan. Oddiy bitta ikkita narsani berib qorin to'ydirsa bo'ladi, shuni ham desangiz. Nima degani bu? Hammaning maqsadi bor edi, nasiya. 8 yoshgacha chidab, endi oxiri paymonasi to'lgan. Hatto bola ham tushundi bu mavzuni, yig'lab yubordi. Keling, xulosaviy fikrlar va o'sha savolga javob, Dilozapa. Yo'q, o'rtoqlar, o'rtoqlar, unisiga emas, ilon bo'l deganga qizimizmi, singlimizmi, opamizmi, kim bo'lsa ham, disvitilni ular to'g'ri yurak olmasinda, ilon bo'l deganda vaziyatni to'g'ri tushun, ilon bo'lib yurakka kir dedik biz. Ilon bo'l deganimiz yo'q. Lekin mayli biz ilon bo'lamiz, lekin kezi kelganda bug'ib qo'yishimiz yo, chaqib qo'yishimiz ham mumkin. Buni sizga ham rozi bo'lasizlar. Boyga savolga kelganda o'sha to'ymaymiz tuxumga. Hozir agar jahon oynay jahon orqali ko'rib turgan tomoshabinlarimiz ahamiyatli bo'lishsa, mana shu yerda nechta ekspertlarimiz bo'lsa, hali biron yechimga kela olmadik. Hammaning o'zini fikri bor. Men masalan kelishuvga kelsin deb faqat shu gapni tortib yotibman. U kishi o'tdan uni mana Zufarjon buni. Demak, oxiri yechimga kelishimiz uchun kimdir ham oxiri kimdir ham yaxshi yaxshi fikr bildirish kerak. To'xtamga kelish kerak. Ko'rdingizmi, oilani endi tasavvur qiling. Qaynona, qaynota, qaynuka, farzandlari qandoq bir qiyin masalada bu masala. Shuni bildi etmoqchi edim men o'zimning fikrimda. Yechimga kelishimiz kerak. Marhamat, mashkur opa.
Mana endi oxirgi so'zimda qaynanajonlarga, qaynanajonlar, iltimos sizlardan. Kelinlarni ham bola o'rnida, qizingiz o'rnida hurmat qilinglar, qizingiz o'rnida qabul qilinglar. Qanchalik qaynanalar qizlarga, kelinlarga yaxshi gapirsa, shularni ham yuraklari, bag'ri toshlari o'sha qaynanaga ko'ngli isib yaxshi bo'ladi. Oilalar buzilib ketmasin. Hamma oilasi tinchlik bo'lsin. Bola chaqasiga bosh bo'lsin. Juda ham ajrimlar ko'p hozir. Sal narsaga azgina narsalarga ajrimlar ko'payib ketyapti. Shuncha qaynanajonlar, kelinlarni ham qizingizlarday ko'rib, oilangizda tinchlik, xotirjamlik bo'lib yashaylik. Bu dunyoda hammamiz mehmonmiz. Bu dunyoda hammamiz mehmonmiz. Sog' bo'linglar qaynanajonlar. Xafa bo'lmanglar, kelinlarni gapirib. Hech ham xafa emasmiz. Ixtiyor aka, marhamat. Yo'q, Minoza opam to'g'ri aytdilar-da. O'sha vaziyatga qarab bitta qiz turibdi. Hamma unga tashlansa bo'lmaydi. Bular to'p psixologimiz Gulnoza opam chiroyli gapirdilar, to'g'ri aytdi. Lekin bizdan ham maqsad bor-ku, hozir ko'rmasdan u xonadonni, u oilani bilmasdan biz har xil gapirib turamiz. Kelinglar vaziyatga oydinlik kiritish uchun bir kun yig'ilamiz-da, shu xonadonga bez taklif kirib boramiz. Bez turglashina o'sha xonadonni muhitini o'rganib chiqaylik, undan keyin mana psixologimiz nima desalar, o'shanga qarab, vaziyatga qarab bitta xulosaga kelsak bo'ladi. Bitta oilani tiklashni o'zi bo'lmaydi hozirgi vaqtda. Bo'ldi, bo'ldi, Ixtiyor aka. Savobli ishga hamma bosh qo'shadi nazarimda. Bosh qo'shamiz. Ixtiyor aka, Ixtiyor aka, siz boya ilonning boshini qo'zg'ab qo'ydingiz-da, hozir ayollar SMS yozishyapti, xabarlar yozishyapti. Ilon bo'lish oson emas, hamma ham eplolmaydi. Men ham boshimdan o'tgan, och qolganman, baribir ilon bo'la olmaganman de gapiribdilar. Keling, mana siz mahallada ishlaysiz, o'sha oilalarni yarashtirish, boshqa yoshlar bo'yicha ishlaysiz. Sizni faoliyatingizda aynan mana shunaqangi narsalar, voqealar sodir bo'lganmi o'sha oilalarda? Sodir bo'lgan. Endi qarang. Chindan qaynona qizg'anganmi ovqat? Qizg'angan, qizg'anmagan joyi yo'q. Uni meni birinchidan haqqim yo'q. Ima aytmayman ham buni. O'sha ismini aytmasdan. Kimligini aytmang. Men bilan bo'lgan ishni olib chiqmayman. Men bilan bo'lgan ishni ko'chaga olib chiqmayman. U mahalla ham bitta oila. Bu kichkina oila bo'lsa, u mahallamiz eng katta oila. Biz harakat qilamiz o'shani olib chiqmaslikka. Menga kelganga yarashtiruvga yarashtiramiz. Allohga behisob shukr. Eng savobli ish. Lekin hech vaziyatga yo'l bermasalar, men qaynona bilan qaynotani ikkala tomon qudani chiqaramanda, kelin bilan kuyovni olib qolib, vaziyatni qaytadan o'rganaman. Kerak bo'lsa haftalab, kerak bo'lsa oylab o'rganib, keyin xulosa chiqarib beraman. Albatta, savobdan oxirgacha qilish kerak deyishadi-yu. Yana bitta zo'r xabar kelibdi. O'sha bu xotinni, bu ayolni yaxshilagan ekanlar gaplarida. Eskida bir gap bor. Xotiningni urib ko'r, agar taxmon tomonga qarab qochsa, uni xotin qilib qol. Agar u ko'chaga qochadigan bo'lsa, u xotin bo'lmaydi, kechoraver degan ekanlar. Bu xotin mana 8 yildan beri chidab yashayaptimi? Demak, yaxshi ayol va menimcha yaxshi ona va kelajakda yaxshi qaynona bo'ladilar. Va umid qilamizki, tinib tinchib ketishadi, oilalardagi barcha savollarga yechim topiladi, shubhasiz. Va umid qilamiz, respublikamizda, o'sha mamlakatimizda bunaqangi oilalar soni nihoyatda kam va kundan-kunga kamayib, o'sha farovonlik bo'lgani sari bunaqangi oilalar, bunaqangi muammolar oilalarda uchramaydi. Hurmatli qaynonajonlar, hurmatli turmush o'rtoqlar, aslo rafiqangizdan, kelinjoningizdan oshovqatingizni qizg'olmang. Zero u sog'lom bo'lsa, uyingizda ko'proq xizmat qilib yuradi. O'sha ilonlikni ayollarimiz ham faqat ko'ngilga kirish uchun ishlatinglar. Endi har yo'lga ishlatamiz. Sizlar aytdingiz, endi shoshib turibsiz. Har yo'lga ishlatamiz. Gap chiqdi-da ko'rishguncha.